Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. 2026 yil mavsumi uchun Xitoy davlatidan ko'pchilik bilgan Golden Sun plyonkalarimiz kirib kelishni boshladi. Plyonkamizni sotuvchilarga qulay bo'lishi uchun 0 dan 100 metrgacha yozilgan, har bir rulonda o'zimizni Golden Sun brendlarimiz tushirilgan, Ziyo brendida. Xo'p, plyonkani sifatiga keladigan bo'lsak, yog'lariga ham ahamiyat berasizlar. Sifatli plyonkalarda shunaqa yog'lari bilinib turadi. Cho'zilishiga keladigan bo'lsak, cho'zilishlari ham ancha yaxshi, uncha munchaga uzilib ketmaydi. Bu plyonkамizga zavod tomonidan 3 yil, biza tomonimizdan 2 yil garantiya beriladi. Sifatli shunaqa plyonka kerak bo'ladigan bo'lsa, bizaga aloqaga chiqinglar, zo'r narxlarda qilib beramiz. Yo, ochib temir ko'rib turadi.